Onajonlar, xolajonlar, bizani kutayotgan opa singillarimiz uchun, ayni yozda ishlarga, yig'inlarga kiyib ketadigan ko'ylak so'ragan opajonlarimiz uchun mana bu yangi kelgan платья xalatimizni ko'ryapsizlarmi, opajonlar? Ushbu платья xalatimizni narxi 200 ming, скидка da, chunki bu турецкий belmondodan tikilgan. Ko'ryapsizlar, judayam необычный, uzun ustinglarda judayam chiroyli turadi. И ketdi, расцветка larni ko'rsatamiz. Mana shunaqa yashil расцветка da, yashili ham hammalarga yoqadi. Кирпич mi, горчичный, shunaqa расцветка da. И mana hozirgi trend bo'lgan yashil, фисташка, горчишка va голубой расцветка larda ham kelgan. Bu qora kiymayman degan opa singillarimiz uchun ayni yozgi фора ni keltirib turadigan ranglar, opajonlar. Ushbu ko'ylaklarimizni скидка da 200 ming, размер i 48 dan 58 gacha bemalol keladi. Cho'ntaklari рабочий, ko'ryapsizlar, bemalol kelib xaridlaringlarni amalga oshirib.